O'zingiz yaxshimisiz, dadajon? Rahmat, qizim. Ovora bo'lib shuncha narsa ko'tarib kelibsiz. Shu tomonga yo'lim tushuvdi. Seni, nevaramni bir ko'rib ketay deb kirdim. Uy ishlaridan ortib hech yoninglarga borolmayapman. Rahmat. Ahvollaring yaxshimi, qizim? Rosayam yaxshiman, dadajon. Ha, ko'zingga nima qildi? Kecha bexosdan eshikka urib olgandim. Eshikka degin. Ha, O, manga qara. Chidasang shu, chidamasang mingtasi bilan yuraman. Tushundingmi? Bolalaringiz katta bo'lyapti, dadasi. Manga aql o'rgatma. Mayli, yaxshi bo'lsang bo'ldi-da, qizim. O'zingizchi, dadajon? Bugun uyga bormoqchi bo'lib turuvdim. Kuyovingiz ham quruq bormagin deb 1-2 so'm tashlab ketgandilar. Yana boshladingmi? Yaqinda bording-ku. O'sha borganda ham qancha pulimni ishlatib kelding. Hech qayerga bormaysan. Jam uyda o'tir, bolalarga qarab. Tushundingmi? Qaytar dunyo ekanda, qizim. Nega? Yoshligingda yaxshimisiz deb sen so'raganingda, men ha, yaxshiman derdim. Endi katta bo'lib sen meni aldayapsanmi? Men hammasini bilaman, qizim. Charchadim, dadajon. Bilaman. Bilaman, qizim. Qiynalayotganimni siz qayerdan bildingiz? Dunyo shunaqa yaratilgan. Ota-onalar dardini aytsagina farzandlari biladi. Lekin ota-ona farzandlari aytmasa ham ularning dardini bila oladi. Qizim, bolaligingdek to'yib-to'yib yig'lab ol. Qattasan, ering keldi, chiqib kutolmaysanmi? Nima eshik ochiq? Kuyovingiz keldilar. Kutib ol, qizim. Hozir.